Markaziy studiya dasturi davomida reklama huquqi asosidagi reportaj bilan tanishasiz. Yo'q, siz kreslo bilan divan oluvdingizmi dedi. Ha, oluvdim deb aytdim. Sizni tabriklaymiz, mana bu olqishlar sizga. Siz 50 million YouTube'ga ega bo'ldingiz siz desak, yani o'zimcha aytayapman, 50 million katta pulimda, yana ustimdan. Bular kulishyaptimi deymanda. İshonch do'konlar tarmog'i tomonidan o'tkazilayotgan to'ylar muborak aksiyasida 50 million so'mlik sovg'alarni qo'lga kiritgan onaxon g'olib bo'lgan holatini shunday eslaydi. Ushbu pulga aksiya g'olibi ishonch do'konlar tarmog'idan juda ko'p sovg'alarga ega bo'ldi. Xolodilnik oldim, stiralli mashina oldim, dazmol oldim, keyin stol stullar oldim, nabor, televizor 65 nimasini oldim. Men konditsioner oldim. İshonch do'konlar tarmog'ida har hafta bo'lib o'tayotgan umumiy qiymati 200 million so'mlik to'ylar muborak aksiyasining 2-chi turi 6-iyundan boshlab 12-iyungacha davom etdi. Unda ishonch do'konlar tarmog'ining istalgan do'konidan 4 million so'm va undan baland bo'lgan muddatli to'lov shartnomasini tuzgan mijozlardan 2-chi tur yakuni bo'yicha g'oliblar random orqali aniqlandi. Aksiyaning 2-chi bosqich g'oliblari Samarqand, Andijon, Navoiy, Zarafshon, Qarshi, Urgut, Bog'dod, O'rganch va Qo'rg'ontepada joylashgan ishonch do'konlarida aniqlangan. To'ylar muborak aksiyasida qatnashgan yana bir hamyurtdoshimiz esa 30 million so'mning sohibiga aylandi. 15-chi iyun kuni deb qo'ng'iroq bo'ldi. Siz YouTube egasi bo'ldingiz. 30 millionlik YouTube egasisiz. Kelib o'zingiz tanlab shunga yarasha narsalarni olishim mumkin dedi. Shu do'konga kirib hozir tanlayapman. Tanlaganlarim asosan LG kir yuvish mashinasi, xolodilnik, divan va televizor. Shularni tanladim hozirda. İshonch do'konlar tarmog'i tomonidan o'tkazilayotgan to'ylar muborak aksiyasining 50 million so'm g'olibining uyiga o'zi tanlagan sovg'alar olib kelinib, tantanali ravishda topshirilmoqda unga. Sizda ham to'ylar muborak aksiyasida qatnashish imkoniyati bor. Buning uchun istalgan ishonch do'konlar tarmog'idagi filialdan 4 million so'm va undan yuqori bo'lgan muddatli to'lov shartnomasini tuzishingiz kerak. Balki 4-chi turda bo'lib o'tadigan randomda sizning raqamingiz chiqar va sovg'alarni yetkazib beriladigan keyingi uy sizniki bo'lar. Asror Ergashov, Bahodir Qurolboyev, Markaziy studiya.